alloh taolo ma'ris surasida jannat ahlining sifatlarini gapirayotganda yigirma sakkizinchi oyatida albatta robbilarning azobidan omonlik yo'qdir inna adaba robbihim g'oyru mamun deydi shu joyiga tushunmadim bu jannat ahli haqida aytilganmi bismillah vassalotu vassallam ala rasulloh albatta alloh va taoloni azobidan omonda qolinmagan degani o'zi aslida iymonli odam hech qachon ollohni azobidan bo'ldi men qutuldim deb hech qanday kafolatlangan emas ya'ni kafolatlanganemas degani bo'ldi menga azob kelmaydi deb o'tirmaydi lekin jannatga kirgandan keyin bo'ldi ular uchun amin ya'ni olloh subhana va taolo mana qur'onda bir qancha joylarda ular uchun amin xotirjamlik bo'ladi la alayhim lahum yahzanun ularga hech qanaqangi xavf bo'lmaydi ular xafa bo'lmaydi jannatga kirgan odamga hech qanaqangi xavf xatar bo'lmaydi jannatga kirgan odam bo'ldi omonda u ular undan chiqarilmaydi u jannatdan bo'ldi chiqding shuncha o'tirding bo'ldi endi chiq jannatdan deyilmaydi to'la xotirjamlik bo'ladi ammo jannatga kirguncha inson o'sha sirot ko'prigidan o'tguncha jannatni eshigi ochilib shu jannatga kirsangiz o'zizga o'ziz uz xotirjamlikda bashorat beravering alloh taolo sizga omonlikni va'da qilgan ammo ungacha inson sirot ko'prigidan pastga tushib ketishligizga hech kim omonlik kafolat berolmaydi tarozigacha yetib borib <coughs> to sirot ko'prigidan savol javoblardan o'tib jannatga kirmaguninizcha mo'min kishi hech qachon xotirjam bo'ldi meniki ishim bitdi deb aytolmaydi ollohu alam